Assalomu alaykum. Salom, salom, salom. Biz hozir mini retritimizni eng qaymoqli kulminatsion nuqtasiga keldik. Sababi hozir bizda mana shu retrit qatnashchilarimiz bilan birgalikda juda ham ajoyib raskopka, ya'ni ong ostini kovlash bo'yicha chiroyli bir amaliyot bo'lib o'tadi va bugungi talab va takliflarni inobatga olgan holda bugungi retritimizning raskopka mavzusi juda ham qiziq bo'ladi. Agar siz raskopka jarayoniga tayyor bo'ladigan bo'lsangiz, birinchi navbatda like bosing, kommentariyaga men tayyorman so'zini yozib qoldiring va qo'shimcha qilib oldingizga iloji boricha suv, daftar, ruchkani olib kelib oling. Agar sizni oldingizda kimdir bo'ladigan bo'lsa, Alloh xudoxonaga chiqing, chunki mana shu raskopka jarayonidan keyin sizning hayotingizda juda ham katta o'zgarishlar bo'lishini kafolatlaymiz. Demak, agar siz tayyor bo'ladigan bo'lsangiz, bugungi raskopka jarayoni mavzusini albatta ustoz Qohira Azimova sizlarga taqdim qiladi. Marhamat. Xayrli kun hammaga. Bugungi mana tog'dagi bo'lib o'tgan retritimizda biz sizlar bilan raskopka seansi 7 pushti uslubi haqida bo'ladi va bu seansda albatta bizni YouTube kanalimiz kuzatuvchilari ham ishtirok etishi mumkin. Hozir siz hammamiz ko'zimizni yumib olamiz. Shu o'rinda bitta narsani aytib qo'ysak yaxshi bo'lardi. Hozir bizning YouTube kuzatuvchilarimiz albatta qaysi mavzuda ekan deb qiziqishyapti. Shuning uchun bugungi mavzuyimizni siz ustoz Qohira Azimova iltimos etib bering. Aha. Hozir mana bizdagi bugungi retritda juda ham qizg'in mavzu pullar va qarz kreditlar bo'yicha. Va aynan hozir siz nima sababdan shu vaqtgacha kredit qarzlardan chiqa olmagansiz? Shu mavzu bo'yicha ishlaymiz. Tayyor bo'ling. Hozir bizning YouTube kanalimiz kuzatuvchilari kommentariyaga, demak, seans oldidan yozamiz. Nima sababdan men hozirgacha kredit va qarzlardan chiqib keta olmayapman? Seans oxirida esa bu savolga siz javob topasiz. Hammamiz butun tanamizni bo'shashtiramiz. Kuzatuvchilarimiz ham bo'shashtiradi. Hech kim yo'qoniga kirib olamiz. Stakan suvdagi suvlarimizni ichdik va tanamizni bo'shashtirib, o'zimizni, fikrlarimizni qo'yib yuborishga harakat qilamiz. Nafas oling. Nafas chiqaring. Yana nafas olamiz. Nafas chiqaramiz. Hozir ko'zimiz yumuq holda meni o'qigan iboralarimni har bir tekst jarayonini qulog'imiz bilan emas, qalbimiz bilan eshitishga harakat qilamiz. Bu iboralar tur ibora orqali ong ostiga tushamiz va nima uchun siz qarz va kreditlardan chiqa olmayapsiz? Nima uchun siz katta miqdordagi pullarga ocha olmayapsiz? Shu haqiqatni anglab yetamiz. Va energiya ochiladi. Tanani reaksiyasini kuzating, nafas olib, nafas chiqaramiz. Endi esa fikringizda meni iboralarimni men bilan birga takrorlang. O'xshab turibdi. Men fikrimizda. O'xshab turibdi. Men kamomat dasturida yashayapman. Hozir men kamomatlarga joy beraman. Men kimnidir hayotini yashab o'tyapman va hayot menga kerakli imkoniyatlarni bermayapti. Hozir siz kimni hayotini yashab o'tyapsiz? Ko'zingiz yumib qoldi, qaysi figura keldi, qaysi timsol? Onangizmi, otangizmi, kimni timsoli keldi? Kimnidir pullariga yashab yurishga o'rganib qolganga o'xshayman. Bunga ham hozir men choy beraman. Men pullar bilan munosabatni o'rnata olmayotganga o'xshayman. Bunga ham joy beraman. Tan olaman, qabul qilaman. Kimlargadir doim qarz bo'lishga o'rganib qolganimga o'xshayman. Bunga ham joy beraman. Qarzlar orqali
kimlardandir yuqori bo'lishga o'rganib qolganga o'xshayman. Bunga ham joy beraman, qabul qilaman va tan olaman. Qarzlar orqali kimlarnidir boshqaryapman. O'zimga tobe qilayotganga o'xshayman. Qarzlar va kreditlar orqali kimlar bilandir aloqa o'rnatyapman. Qarzlar men uchun aloqa vositasi dek. Men hamma narsani tekinga olishga o'rganib qolganman, pul bermasdan. Bu xarakterimni ham qabul qilaman, tan olaman. Kimnidir mehnatini qadriga yetmayotganga o'xshayman. O'zimni aybdor hisoblab jazolashga va o'zimni tanqid qilishga majbur bo'lyapman. O'zimni chegaralarimni bilmayapman va qarzdorlik bunda menga yordam beryapti. Pullarni beboshna sarf qilyapman. Bunga ham joy beraman, tan olaman va narxiga roziman. Qarzlar meni maqsadimga aylanganga o'xshaydi va hayotim mazmuni bo'lib qolganga o'xshaydi. Bunga ham joy beraman, tan olaman va qabul qilaman. Doim men nimanidir kutib yashayapman. Shu daqiqalarda yashay olmayapman. Nimani kutib yashayotganimni o'zim bilmayman. Balki men natija kutib yashayotgandirman. Doim men illyuziyada yashayotganga o'xshayapman. Nimanidir kutib yashayapman. Bunga ham joy beraman, qabul qilaman. Nafas olib, nafas chiqaramiz. Endi esa avlodlarga o'tamiz. Meni iboralarimni, so'zlarimni fikringizda takrorlang. Men tan olaman va qabul qilaman. Avlodlarim kimlarnidir pullariga yashab o'tgan bo'lsa. Yetti pushta avlodlarim va reinkarnatsiyalarimda firibgarlar va talon-taroj qilganlar, sudxo'rlar kimlarnidir yolg'on gapirib, pullariga tajovuz qilgan bo'lsa, bularni hozir men tan olaman. Ularni qabul qilaman. Bu tajribani qabul qildim. To'lagan narximga roziman. Yetti pushta avlodlarim va reinkarnatsiyalarimda hammani yukini bo'yniga olib, yelkasida ko'tarib yurgan muammolarni barchasini o'zim yechaman deb o'zini unutgan butun avlodlarimni qabul qildim, tan oldim, narxiga roziman. Men yetti pushta avlodlarimda va reinkarnatsiyalarimda kimni pullarini olib qo'yishgan, qo'rqitishgan, quloq bo'lishgan, o'zga yurtlarda o'lib ketganlar bo'lsa va yana kimnidir pulini uchun, pullar uchun, mol dunyo uchun kimnidir o'ldirganlar, talon-taroj qilganlar bo'lsa, bu tajribaga ham joy beraman. Bu avlodlarimni tan olaman. Ularga qalbimdan joy berdim, qabul qildim, narxiga roziman. Yetti pushta avlodlarimni yana pullar uchun mayib, majruh qilganlar va o'ldirganlar va yana avlodlarim pul uchun kimnidir mayib qilgan va o'ldirgan. Hammasiga joy beraman. Barcha avlodlarimni tan olaman, qabul qilaman, tajribani narxiga roziman. Yetti pushta avlodlarim va reinkarnatsiyalarimda
kim qarzda yashashga o'rgangan bo'lsa, boshqa yo'lini topa olmaganlar. Bularga ham joy beraman. Tan olaman. Bu avlodlarimni qabul qilaman. To'langan narximga roziman. 7 pushta avlodlarim ayyorlik bilan kimlarnidir qarzdor qilgan bo'lsa, hammasini tan olaman. Bularga ham joy beraman. Tajribaga to'lagan narximga roziman. Avlodlarim reinkarnatsiyalarimda kimlar qochoq bo'lib yashirinib yurishga majbur bo'lganlar? Qarzlar uchun stressda, qo'rquvda, uzoq yurtlarda yoki o'z yurtida yashirinib yurgan. Bu avlodlarimga ham joy beraman, tan olaman, qabul qilaman. Tajribani narxiga roziman. Meni 7 pushta avlodlarim va reinkarnatsiyalarimdan qarzlari uchun uy, joylarni, mashinalarni, ko'chmas mulk va tillolarni sotib pulsiz qolganlarni hammasiga joy beraman, tan olaman va qabul qilaman. Narxiga roziman. Avlodlarim va reinkarnatsiyalarimda qimor o'yinlari orqali qarzga kirganlar, uy joyini yutqazib qo'yganlar bo'lsa, bu tajribani tan olaman, qabul qilaman, narxiga roziman. Men avlodlarim va reinkarnatsiyalarimda butun umr qarz uzish uchun mehnat qilganlar bo'lsa, ularni barchasiga joy beraman, tan olaman, qabul qilaman. Barcha to'langan narxiga roziman. Avlodlarim va reinkarnatsiyalarimda pul uchun o'z vijdonini sotganlar, qamalib ketganlar, boyligi uchun qamab yuborganlar yoki kimnidir qamaganlar. Barcha avlodlarimga joy beraman, qabul qilaman, to'langan narxiga roziman. Nafas olib, nafas chiqaramiz. Hozir esa barcha kuzatuvchilarimizdan ham YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, sizlar ham qaysi iboralar bizni tanamizda ko'proq reaksiya berdi yoki bizni tanamizda qaysi iboralar bizni og'riq bo'ldi? Mikrofonni olib gapirishingiz mumkin. Nimani his qilding? Har bitta titganingizda o'sha nimalarni qaysidir qarindoshimizda bordi, mana qimor o'ynagan deganingizda ayamni ruhlari, keyin qarzdorlikdan chiqmagan ona tarafingizda, demak ona tarafimda bor. Keyin pulni hali kredit olishdi, qarzda olishdi, yaxshi ko'ra qarz deganingizda dada tarafimda bor. Shular o'sha insonlar keldi va ularni men qabul qilib tan oldim, narxiga roziman. O'sha insonlar keldi. Og'riq ko'krak qafasimda bo'ldi. Ko'krak qafasingizda bo'ldi. Sizda qaysi iboralar ko'proq sizni taningizda qanaqadir reaksiyalar berdi, hissiyotlaringiz? Meni xo'jayinimda avlodlarida bo'y bo'lgan ekan, xo'jayim ko'p gapirishardi. Lekin mana shu pul darqasidan juda men shu gapirgan sayin shu kelardi fikrimga, ayolimga. Opa ukalar shu pul darqasidan bir-biri bilan bezishib ketgan ekan. Hattoki men qaynatam o'tganda sinilari taziyasiga kelmaganda sinilari tirik bo'lgan. Shu jon berayotganda haligini ko'rgisi kelganda ham kelmaganda shu qarang shu pulda deb opa ukalar bir-biri bilan bezib ketgan. Men shu ko'proq shuni o'yladim, shu hayolimda nimamda bo'ldi. O'sha narsa sizni ko'proq diqqatingizni tortdi, taningizda. Shu gapirgan sari shu fikr shu hayolim keldi. Nimani hozir his qilyapsiz? Men bularni men tan olishim kerak ekan. Men tan olishim kerak. Nimasini tan oldingiz? Kimlarni tan oldingiz?
Siz özünüz ular bilan munosabatingiz qanaqa bo'lgan? Shu biz o'shanda urug'i oqibat yo'qdi hozir ham. Kimda? Aka-ukalari bilan shunaqa qandaydir. Endi hozir yaxshimiz-ku. Lekin o'sha qaynatamni urug'lari ko'proq bordi keldi, uni bezib ketgan bir-birimizni tanimaydi, hatto tanimishmaydi. Qaynotangizni ko'rganmisiz o'zingiz? Qaynatam bor edi. Yaxshi, ko'zingiz yuming. Nafas olib, nafas chiqaring. Qaynotangizni tasavvur qiling. Hozir tirikmilar? O'tib ketgan. O'tib ketganlar. Tasavvur qiling, qaynotangizni ko'rganda nimani his qilyapsiz? Qaynatam. Qalbingizda qaysi hissiyot bor? Qanday negativ hissiyot his qilyapsiz? Qaynatam jindi qo'poroq bo'lgan. Aha. Xafagarchiligingiz bo'lgan, a? Ha, xafa. Men hattoki mana shu YouTube'ga chiqarmasdan. Mana shu qizimni tug'ganimda, ratimdan kelganimizda qo'liga olgisi kelmagan shu qaynatam. Qaynam yugurib borib, mehmon to'y yangi mehmon deb qo'liga majbur qilib berganda, o'shanda qaynatam shunaqa yomon ko'rib ketganman. Gül bola gül bo'ladi. Haligi guldi jannat hidini hidlagisi kelmaganiga haligacha qaynatam yaxshi. Kechira olmayman-da. Aha, kechira olmaysiz. Undan ham keyin yana bitta hali 40 chiqqan yo'q. Men ovqat qilyapman. Bola yillab qoldi. Ko'tarib qaynatam so'rida o'tiribdi, ko'tarib bordim-da. Yillayapti bola, men ovqat solishim kerak. Qo'lim bunday oboramda qo'liga berganman-da. Bersam bola o'rtadan shunday qolganda qaynatam nima qilyapti? Men qo'lim deb keldim, hozir men bola olamanmi deyapti-da. Qo'limda bola aqayam baqayam mashina qoldida. Qaytarib olib yana belinchakka solganman, 40 chiqqan yo'q bo'laydi. Qaynatam meni 2 marta dilimda og'ritgan, lekin men orada mash qizi 8 oylik bo'lganda ketib qo'yganman. Keyin men ketganimdan hech qancha o'tmay qaynatam shunday og'ir kasal bo'lgan ekanki, men 3 yildan keyin kelsam qaynatam skeletga o'xshab qolibdi. Qaynam aytdiki, kirmang dedi ayz oldiga. Quqa astida shunday ham bari endi keyin ota deb kirdim. Kirsam quqasida haqiqatda qo'rqitgan darajada skeletga o'xshab qolibdi-da. Bolani qabul qilmagan nevarasini demak. Men o'shanda ko'p aytaman-da, bu haligi boladan eng haligi yaxshi kattaroq bo'lib qolganda ham bilmaydi. Go'dagi 40 chiqmagan go'dak olmaganga Alloh taolaning jazosimi deyman-da. Yaxshi, ko'zimizni yumamiz, tasavvur qilamiz. Qaynotamiz yonimizda turibdi. Qalb sohizdami og'riq hozir, yuragingizdami? Men qaynatamni shuncha nafrat yozibman ekan, hali unutmabman, kechirolmabman shekilli. Lekin baribir ota mehr berish kerak, kechirish kerak otani. Aha, hozir mana qalbingizdan tasavvur qiling, qip-qizil atirgulni oling, xayolingizda shunday sug'urib oling, shu xafagarchilik, kechirolmaslik. Qalbingizdan tasavvur qiling, sug'uringda qaynotangizni tasavvur qiling, qaynotangizni oyoqlarini ostiga qo'ydingiz, oyoqlarida qo'ydingiz guldi. Qaynotangiz nima qanaqa nimada turibdi? Qaynotam o'tirgancha turib ketganga o'xshab. Aha. Endi yana oppoq atirgulni yuragingizdan oldingiz, qo'liga bering. Sizni energiyangiz o'zingiz bilan ketadi. Meni quvvatim o'zim bilan qoladi. Meni quvvatim o'zim bilan qoladi. Siz o'zingizni hayotingizda yashab o'tgansiz. Siz o'zingizni hayotingizda yashab o'tgansiz. Meni hayotim o'zim hayotimda yashab o'tyapti. O'zim hayotimda qolyapti. Aha. Sizni energiyangiz o'zingiz bilan ketyapti. Sizni energiyangiz o'zingiz bilan ketyapti. Meni energiyam o'zim bilan. Meni energiyam o'zim bilan qolyapti. Aha. Qaynota nima tasavvur? Tasavvuringizda qanday turibdi holatda? Qaynotam kechirgandir. Qanaqa tasavvurda hozir qanaqa holatga keldi?
dua qilganga o'xshayapti. Aha. Yana qalbimizdan qip qizil atirgulni qo'liga beramiz. Yig'lagingiz kelsa chiqaring, yig'ling. Sizni men energiyangiz o'zingizga qaytib beraman. O'zim energiyam o'zimda qoladi. Sizni energiyangiz o'zingizga beraman. Aha. Men energiyam o'zimda qoladi. Aha. Men sizni qabul qilaman, tan olaman. Men sizni qabul qilaman, tan olaman. Aha. Qaynotada o'zgarish bormi? Ketganga o'xshayapti. Aha, yaxshi. Meni onam büyük. Meni onam büyük. Meni otam büyük. Meni otam büyük. Aha. Men zodagonlar oilasidanman. Men zodagonlar oilasidanman. Men büyük ayolman. Men büyük ayolman. Qanaqa hissiyot taningizda? Yengillashdim. Yengillashdingizmi? Yaxshi. Yoningizdagi ishtirokchiga bering. Qaysi iboralar ko'proq sizda qanaqadir hissiyotlaringizda nimalarni esladingiz? Qanday anglashlar oldingiz hozirgi seansimizda? Ruhim yengil bo'lib uchib ketayotganga o'xshavordim. Irmoqlar oqyapti, men ko'tarilavordim degan. Aha. Kimlarda figuralar, obrazlar keldi? Hech bir nima insonlar nima qila olmadim lekin. Aha. O'zim uchib ketavordim. Aha. Yengillik bormi taningizda? Bor. Avlodlaringizdan bir anglashlar, qaysidir bir voqeliklar, vaziyatlar, pullar, qarzdorlik. Yaxshi ko'zimiz yumamiz. Pullarim. Pullarim. Aha, kim figurasi keldi? Kim timsolini ko'rdingiz? Tog'am. Tog'ingiz. Nima uchun imina tog'ingiz? Bilmadim. Aha, tog'ingizni ko'rganingizda nimani his qilasiz? Nimani eslayapsiz? Tog'am 45 yoshda o'tib ketganda juda mehribon edi, lekin kamgap edi. Pullar uchun o'tganmi? Pullar bilan bog'liq joy bormi o'tganini? Yo'q. Nima, kim bo'lib ishlagan? Revizor bo'lib ishlagan. Okay. Keldik mana. Xo'p, nima uchun o'tgan 45 yoshida? Infarkt bo'lgan. Infarkt kasalligi nimadan kelgan? Qo'rquvdanmi yoki ko'p tekshirish bo'lganmi? Revizor bo'lgan bo'lsa, birorta davlat u vaqtlarda UBXSS degan narsalar bo'lardi. Esli. O'zi shu maktablar, garanolar, rayonlar tekshirgan o'sha kuni. Tekshirib faqat aytganki, rayonni mudiriga men tush ko'rdim. Xudoy qilib yuboraman degan. Borasizlar deb o'sha kuni kechqurun o'tib qolgan. Nima, necha yoshda edingiz? 40. Mamma? Ha. 26 yoshda edim. Xo'p. Nimalar, tog'ingiz haqida nimalarni so'zlashgan? Pullarga nimadir aloqasi bor. Lekin tog'am o'tib ketganda tog'am kvartira olib qo'ygan, uy qilgan edi. Yaxshi topadigan odam bo'lgan. Normalni topgan, no o'sha tog'im o'tgandan keyin bolalarini o'rtasida, uylarida nima bo'lganda talash bo'lgan. Meros talash bo'lgani. Endi kelinlarimga deb hali stepochkalar olib qo'ygan bo'lgan, bolalar talashgan, uni ber, buni ber qilishib. Xo'p, endi qarang. Hozir sizning ong ostingizda agar men boy badavlat bo'lib ketsam, tog'amga o'xshab meroslarim nima bo'ladi? Talash bo'ladi deb 26 yoshingizda xuddi shu vaqtda sizda juda ham katta pullarga qo'rquv kelgan. Endi hozir tog'ingizni timsolini tasavvur qiling. Men bunday avlodlarimga joy beraman, qabul qilaman, tan olaman. Men bunday avlodlarimga joy beraman, qabul qilaman. Tan olaman. Tan olaman.
meros talashayotgan avlodlarimni qabul qilaman. Meros talashayotgan avlodlarimni qabul qilaman. Tan olaman. Tan olaman. To'langan narxiga roziman. To'langan narxiga roziman. Nima? Taningizda qanaqa reaksiya bor? Nimani his qilyapsiz? İçim toshib ketyapti. Qabul qila oldingizmi? Qabul qila oldingizmi? Ular meros talashi mumkin. Endi yana ko'zimiz yomamiz. Tananing qayerida og'riq bor? Og'riq. Yuragim toshyapti. Aha, yuragingizdagi toshayotgan suvlarni bitta oppoq kasaga olingda qarshingizda turgan tog'ingizga uzating. Siz hayotingiz o'zingiz bilan ketyapti, siz energiyangiz o'zingiz bilan ketyapti. Meni hayotim o'zim bilan qolyapti. Siz hayotingiz o'zingiz bilan ketyapti. Siz energiyangizni o'zingizga beryapti. Aha. Meni hayotim o'zim bilan qolyapti. Siz revizor tog'asiz. Men, aha. Siz revizor tog'asiz. Aha. Men doktorman. Aha, yaxshi. Meni tog'am büyük. Meni tog'am büyük. Meni avlodlarim büyük. Meni avlodlarim büyük. Meni onam büyük. Meni onam büyük. Meni otam büyük. Meni otam büyük. Men o'zim büyük ayolman. Men o'zim büyük ayolman. Qanaqa hissiyotlaringiz bor? Yiqis kelsa yig'lab chiqarishingiz mumkin. Yengillash bormi? Bor. Yig'laysiz, yig'la. Mahlar, sizchi? Ishlaymizmi siz bilan? Aha. Agar hozir mana YouTube kanal kuzatuvchilarimizda ham hozir kommentariyaga yozing. Hozirgi seansimizda sizni qaysi iboralar sizni tanangizda og'riqli vaziyatlar, qaysi avlodlaringizda qaysi voqeliklarni sizga hozir eslatdi va bu seansni siz 7 kun davomida takror-takror o'zingizda sinab ko'rishingiz mumkin va o'zingizdagi bloklaringizni pullarga qayer nima uchun siz pullarga ochila olmayapsiz, nima uchun siz qarz kreditdan chiqa olmayapsiz, shu savollarga siz javob topishingiz mumkin. Albatta men sizlarni kommentariyalaringizda bu narsani biz muhokama qilamiz. Doktor Azimova rasmiy kanaliga obuna bo'lishni unutmang va sizlarni biz ham mini retritlarimizda kutib qolamiz. Like tugmachasini bosishni unutmang.